Bizi dinimizde ayollarda uğranışka buyurulgan. Bazı adamlar aytadı ki, hop, başıga bir metrli latana taşa oldu deyilik, nima özgeradi? Biz ko'ryapmiz kança kança uğrangan, namaz okuyan ayollarda qilgan işlerini. Yoinki boshiga ro'mol tashamagan, o'rinmagan ayollar bor. Ular juda ham qalblari pokiza, toza, yaxshi ibodatli ayollar bor. Shu juda zarurmi shu ro'mol? Ayolni bir narsasini ajratib bera oladimi shu? Degan savol bor. Birodarlar, Alloh taolo ayollarni o'ranishga buyurgani, u o'ransa u yaxshi bo'lib qoladi degan emas. Siz uchun buyurgan, biz uchun buyurgan ekan. Qachonki ayollar o'rangan bo'lsa, erkaklar sog'lom bo'lar ekan. O'shaning uchun hozir hamma erkaklar kasal. Ham ma'nan kasal, ham moddiyan kasal, ham haqiqatan kasal. Ular o'sha ochiq ayollarini ko'zlari bilan ko'rib, qalblari ham kasal bo'ldi, nafsoniyatlari ham kasal bo'ldi.